Mana, xudo xohlasa, qo'qonlik akalarimiz kelib, ustida onlayn tarzda olishdi. Onlayn tarzda сразу ustida mana ko'rib, mana 22 million 400 mingga. Qayerga ketdi, aka? Uchko'prikka mana, xudo xohlasa. Bo'lmasa boshlayveramiz. Alaykum, assalomu alaykum, Yangi vodiyda aziz obunachilari, bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar, musofirdagi birodarlar, chorva ishqibozlari, mana bunday boqma buqa ishqibozlar. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Ziyodbek ukamiz xonadoniga yetgan. Bu yerda sotiladigan boqma varianti, mana yerda bitta yoshdan bor ekan, qolgani mana полторашка. Akalar, ko'ringlar. Nima deyapti? Xudo xolasa, mana xo'p, sotiladiganlar o'ta ideal. Mana ko'ringlar. O'ta go'zallari-yu. Shuni yemni bersangiz, qancha bersangiz ko'taradiganlar. Yemni qancha bersangiz ko'taradi. Bugungi sanamiz 20, 20 emas, 5 oktyabr, hafta kuniga yakshanba kunimiz hammamizga xayrli bo'lsin deb kechki dasturlarga chiqaramiz. Ziyodulla, kelavering aka. Mehmonlar jo'natdingizmi? Xudoga shukur, ha. Siz sog'lar yaxshimi? Obunachilar, assalomu alaykum. Xushmisizlar, sog'lig'ing yaxshimi? Xudo xohlasa, yangi partiyalar kelgan. Ko'rib ko'z quvnaydigan, boqib emas, ko'rib ko'z quvnaydigan kelgan. Unaqa Avazbek aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa, boqsa ham yaxshi baraka Maza topadiganlardan. qilib boqishadi, yaxshigina foydasi bor, xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Yemni qancha bersangiz ko'taradiganlar ekan, a? Xudo xohlasa. Xo'p. Buni hading, сразу boshida aytaylik, доставка si, yeb ichishi shunaqalar, shuni aytsangiz, keyin bemalol. Доставка larda muammo qilishmasin, vodiy bo'ylab бесплатно yetib boradi. Vodiydan tashqariga bo'ladigan, Toshkent, u yoqlarga bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi, и kelishgan holatda qilib beriladi u tarafga. Misol uchun, Toshkentga so'rashadigan bo'lsam, ikkita olishadigan bo'lsa, qilib berilaveradi. Ha, ikkitaga o'sha Orasi aytilgan narxga chiqaveradi. Narxga chiqaveradi, masofa katta emas. Biz kanalda o'sha Toshkentgacha ikkita, hop, Samarqandgacha to'rttagacha aytilgan narxgacha yetkazib beramiz. U yog'ini kelishilgan oldida Buxoro, Tosh haligi Xorazm qarshi bo'laveradi. Bo'laveradi. Hop. Ziyorat qilib Hali beriladi. Oq haligi yashil kasalligiga bir kunga garantiya beramiz. Bir kunga. Bir kun yetib boradi bugun uylarga, hozir baraka qilasiz. Ertalab yetib borsa, ertasi ertalabgacha garantiyasi bo'ladi. Nimagaki, bir kunda bilinadi. 2 kun, 3 kundan ketinga javob bermaymiz biz ham. Siz ham shunaqa qilasizmi? Bir kun. Asli mayli, labzingizni olaveramiz. Asli garantiya bermaganmiz hozirgacha. Yashil kasalligi, osil, ya'ni ob havodan yo'qolgan kasalliklarga Bir mayli, labzingizni qilamiz, aka, bir kunga xotirjam. Bir kunga qarang. Davolashaveradik. Endi bir sutkada endi nimasi bo'ladi? Haligi dehqon ham shuncha pul sanab berib, 3 kundan keyin telefon qilib, aka, mana anaqa desa, sizga ham og'ir botadi. Undan bir kunga beriladi, bir kunni ichida bo'lsa, sizdan yo'qqan bo'ladi, siz uyingizda. Bir kundan ketin bo'lsa, ular uydan. Avvalo mollarni mana ko'ryapsizlar, chehrasi hammasi ochiq. O'zi aytib turibdi. Dushmanimizga ham ravo ko'rmaymiz kasalligini. Xo'p, metrlar oling, bo'yini o'lchang, narxlarni tas-tas aytaylik. Obunachilar kuttirib qo'ymaylik endi. Asli o'lchadan qo'yganmiz, yana o'lchadan qo'yilaveradi. Ha. Mana, xudo xolasa, mana. Bo'ylari, bismillahir rohmanir rohim deganda mana shunaqa. 126, 25. 25 ga beraveramiz. 25 ga olinaveradi. O'sha bu og'ilimizda 110 plyusdan 125 gacha bor. Plyusgacha bor. Qorinni orqag'ini. O'zi xudo xolasa, yelkasi oldi bir xil ekan. Xo'p, o'zini aytamiz yo juplamaymiz? Xo'p, bunisini juplab qo'ying. Ha? Xo'p, tafovutini aytib qo'yamiz, ammo qarang, Riyodbek. 500 mingdan ko'p bo'lsa tafovути, отдельно aytavering. Hali bunga 1 million qo'shib berishadi, unday bo'lmaydi. Xo'p, Отдельно aytib ham ketavering, xafa bo'lmaymiz. Отдельно aytib ketaveramiz. Bo'ldi, Tafovut ko'proq o'zi. Ha, shu mol, yo'q, mol aytib turibdi o'zi. Ha, buni xo'p 22 millionga ozgina o'tib beriladi. 22 millionga. Qochirmay aytaylik. Bo'ldi, o'sha bo'ladigan aytavering. 10 so'm aytib 9 so'm soting. Xo'p, 22 millionga kami bor, ozgina. 22 million dedikmi? Aha. Mayli. Og'izdan chiqdi, mayli. Achchig'i chalg'ib qoldim, честный gap. Mayli. Xayrni qilib beringlar, bexayr ish bo'lmasin. Bo'ldi, gap yo'q. Obunachilar, mana xudo xohlasa ikkinchisi. Bu ham bundan qolishmaydi. Ikkita olsalaringiz сразу ko'ngildan tavsiya qilaman ikkalasini. Asli dunyo farqi yo'q-da. Yo'q, o'sha aytaman, ha, rangida chicha farqi bor. Rangida xolos. Kerasi Yo'q. kuchlilikka kuchli. Yo, endi hali demoqchiman, hali kimdir nimasi bo'ladi, haligi yo'q, farqi yo'q emas. Rangida farqi bor. Shunaqa. Yelkalar ko'ryapsizlar, ikkalasi o'zi ayroq yelka bo'lib qolibdi. Yemni qancha bersang Ko'ngani ko'taradi. katta mol, gardanli mol. Molni go'sht qiladigani shu yer asli. Mana, Bo'yi bir xil kelaveradi, bemalol. Plyus bo'lsa, plyusi kam emas. Kam emas. Xo'p, narxichi? Xo'p, buni narxi keladigan bo'lsak, Avazbek aka, 500 mingdan ham ozgina o'tib beriladi. Xo'p, 21 million 500 ming. Undan ham kamini qilib beriladi. 21 million 500 mingga kami bor. Kami bor. Ikkalasi bir joyga bo'lsa, endi aytib qo'ying. Ikkalasi bir joyga bo'lsa, 21,5 olishaveradi. 21,5 ni yetkazib berasiz. Yetkazib beriladi, xudo Xo'p, xohlasa. Endi ba'zi sunnatiga o'tib berasiz-da. Aytaman, bexayr ish bo'lmaydi. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon bo'lsa, ishlarni bitiramiz. Nima deyapti deydi-yu, g'aramni orqa Endi ol deyapti deydi. G'aramni, xudo xohlasa, o'ta gazi kuchli narsalar. Yelkani qarangda, yelkasiga haligi, xudo xohlasa, tuxum o'ynaydigan yelkalar bo'ladi shular. Xudo xohlasa. Hop, bo'ylarini o'lchab qo'ying. 1.20, 200 kelaveradi. Haligi bitta bitta o'lchab ketilsa, ikkalasi uchta, to'rttasi bir xil ekan почти. O, bittasi sal ozg'inroq ekan, qolganlari bunaqa. Lekin uni Qani, 1.20 chiqyaptimi? 1.20. Bo'ldi, 1.20. Bo'ldi, o'lchab qo'ying. Bag'i 20 ketaveradi meshigacha. Monosi plyus bo'lishi kerak. Hop. Nechtasini aytamiz? Buni avaz Qara. aka. Ha. O'sha aytganimdek, 500 mingdan past bo'lsa, buni ha 21,5 dedingiz-ku. O'sha 21,5, bunisi 22 desangiz bo'lmaydi-da. Mana 22 ming so'm plyus desangiz bo'laveradi. Xo'p, bu ikkitasini bitta aytaylik. Bo'ldi, ikkalasini. Mana ikkalasi o'zi rosa berakanda. Mana qaranglar. Kim o'zi o'ynab tayyor olibdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Kurash chiqmagan hali bularga. Yo'q, kuragi asosan chiqmagan olamiz biz. Yosh. Gavdasi Ham katta o'sadi, ham semiradi. bo'lsa. Olganlar shunda qotib qolmasin-da. Qurvonliqqa boqsalar, xudo xohlasa, yetiladi nasib qilsa. Bittani o'rniga ikkita olishaveradi, xudo xohlasa. To'g'ri. Xo'p, bularga pul keladigan bo'lsa, Avazbek, 20 million berishsin. 20 million. Chiroyli qilib kamini qilib beraman. Xo'p, endi qarang. 20 bo'ylar 120 dan badaldan ko'ryapsizlar obunachilar. 20 milliondan kami bor. Kami bor. Toshkentga yetkazib berasiz. 20 milliondan bo'laveradimi? 200 ming so'mni kam berishsin. Toshkentgacha. Men Toshkentga so'rayapman. Vodiy bo'ylab Toshkentga. o'tib berasiz. Toshkentga 100 mingdan kam berishsin. Hop. Vodiy bo'ylab bo'ladigan bo'lsa, 19 million 800 dan bor ekan. Kamini ham qilib berasiz. Xayri bor. Gap yo'q. Xo'p, bu yerda mana qizil olamiz. Bu ham monolog palla bo'lsa bo'laver ekan asli. Asli bo'yida ham, boshqasida ham anaqasi yo'q. Endi arzon keyin arzon sotiladi. Shunaqa. Endi nimasi bo'ladi? O'ziz ham ichidamiz-u. Endi monosa kimdir qora deydi ko'proq odam. O'sha qarasa qizil chicha aralashgani hali go'shti bir xil chiqadi. Asli bu bular gibrid asosan. Ha. Simtorlarga shu gibrid Oyoqlari ham baquvvat. Xo'p. Ikkalasini qo'yamizmi? Bittasini ham qo'yaveramiz bizdan. Narxi shu aytganimizda 300 ming. Shunaqa. Bo'ldi. Katta tafovut yo'q. Mana bu bo'yi 1.20, Xo'p, bu mana 1.20, 2, 3 chiqadi. Bumi 1.25 plyus chiqadi. Shunaqa, o bular bunaqa ariqroq ekan sen. Endi badani bundayroq uchun mana qo'shib qo'ydim. Pulga qarab oyoqlariga to'g'ri ketamiz. Baquvvat. Ishonavering, hammasini mushuqtini yeydi mana shu. Hammasi Chicha mushuqtini yeydi. qaroz qo'yamizda. Ha, endi o'ziga kelyapti. Biz olib keldik, mana tejab, xudo xohlasa, qarovni qilyapti. Mana qondilarni ko'ryapsizlar. Yaxshi chiqib qolibdi, xudo xohlasa. Mana shunga bir oy beraman, xudo xohlasa, bir oy garantiyasi bor, 7 ishchisiga. Bo'ldi gap. Ishonavering, ishonmasam gapirmayman. Bo'ldi gap. Mana 1, 2, Bu uchinchisi. bo'lashi narsa ekan. Ablikolni sortidan bu ham. O'sha bunday qaramlarni yaltiroqligi o'zi yalt etkizib tushyapti. Ko'ziga Hop. tashlamayapti. Uchinchisi Ana to'rtinchisi. Olla parodamiz. Mana Cho'rni piyoz tura sortidan. Mana o'zi cho'rni postdan ko'rsalar unaqa juni yaltiroq bo'ladi. Endi Kalta. bu yuvilmagan variantda. Yo'q, haligi nega o'zi bag'da ko'rinib turibdi, mayin. Shunaqa. Hali o'sib ketmaydi demoqchiman. Uni jullamay, dumini ham o'sib ketmaydi. Shunaqa o'sib ketmaydi. Hop. Eng To'rttasi. kichkinasi 1.20 chiqib turadi. Baland 25. To'rttasi bir joyda. To'g'ri, bir joyda. Ziyodbek, qarang. To'rtta-yu. Yengil ayting. So'ramay oshada qilib qo'ying. Qani bir eshitaychi. Bularga 17 million 800 dan berishsin. 17 million 800 dan. Bir joyga. Bir joyga. Kami ham bormi? Kami ham bor. Kami sразу o'tib beringiz menga. 100 ming so'mdan tashlab berdim. Ha, 17,5 dan bir joyga. Unda o kattalarga o'xshamay qolarmikin? Plyusi borda endi bir joyga deyapman men. Yo'q. 17,5 dan 700 ming so'mdan bor. 600 dan dedingiz hozir. 700 dan dedingiz, 100 mingdan kam bersin dedingiz. 17 million 800 dedim. 800 dedingizmi? Men 800 700 deb dedim. eshitdim. Ha, bo'ldi, 17 million 600 ming so'mdan. Xursandmisiz? Ha, xursand bo'laman. Baraka bo'lsin. Xohish xursand bo'l. Endi 17 million 600 dan ketdi bir joyga. Xudo xohlasa. Bir joyga olishsin, yetkazib beriladi. Gap yo'q. Endi bunisichi endi? Xo'p. Bunisi bo'ylari 1.20 plyus. 1.20 ga olishadi. 1.20 ga. 1.20 ga. Bu ham ana shu ovqatni g'arabi dedi-ku. Hammasi mushuqini bu ham yeydi. Bo'ldi. Endi badani shunga qarab turibdi-yu. Bo'ldi. Bir Xo'p. oyda shuni mashinada o'tib ketadi u oldilar. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, narxlarichi endi? Buni unga moslab qo'yaymi? Kichkina. Kichkina mashina narxidagi beraman, baribir. Bo'ldi, qani. Mana ko'ryapsizlar obunachilar. Chiroyli. Bo'yi 1,10 baland kelaveradi buni. Ha, 1,10 kilo, 1,10 olishib. Hop. Mana 17 million 600 dan beramiz deyapmiz aka. Mana shularda bo'yidan balandda nariga. Bonasiga 15,5 milliondan berishaveradi ikkalasi bo'lsa. Ikkalasiga. Ikkalasiga. Ana obunachilar. Kichkina narxi bo'lyapti, Azizbek Hop. aka. Endi o'zini olaman desachi bir bunaqasi. Qancha plyus? Plyusi yo'q, 15,5 ga yetkazib beriladi. Plyusi yo'q. Ana obunachilar, mana aksiya narx topib ketdi. Bo'ylari 1,20, 15,5 million so'm. Ketdi mana. Hop, bunisi o'tib beradi chiroyli qilib. Hamma Unga qilib beriladi. Bo'ldi mana. 15 milliondan o'tib beriladi buni. Bunisini 15 milliondan o'tib beramiz deyaptilar. Hop, bo'lmasa manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Ziyodullo ukamiz xonadonidamiz. Kelaverasizlar. Bemalol lokatsiya so'rab, manzil so'rab kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomatinglar, boringlarga shukur.